Onangni deb yo'q qil raqibni, yo'q, raqib yo'q, tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom. Voy, kommentga ketdik. Kommentga kirishdan oldin bitta narsani esingizdan chiqarmang, jigar. Negativ yozishdan oldin siz mani ko'rishga majbur emassiz. И mani ko'rmasangiz, uyingizda свет o'chib qolib yoki hech kim nomingizga kredit olmaydi. Ko'ngilni keng qiling, bo'ldi. Bir-birini urish, x o'zini o'zi band qilish. O'zini o'zi yo'q qilish rejimi yoqilib qolibdi. Voy, bir-birimizga ziyon yetkazmaymiz deb kelishib olishgan. Betni urmagan yutadi ekan, a. 2 kundan beri shular shamol qilyapti ekanda. Voy, bular raqibni topisholmayapti-yu. Uchalasi kelishib havoni uryapti.